Assalomu alaykum. Elektronika bo'yicha yana navbatdagi darslarimizni davom ettiramiz. Maishiy radioelektron apparatlarimizda infraqizil priyomniklarimiz keng qo'llaniladi, yoki boshqacha nomi infraqizil modul deyiladi. Ularda pult orqali boshqariluvchi o'sha masofadan boshqariluvchi istalgan elektron priborlarimiz uchrashimiz mumkin. Menimcha ko'pchiligimiz ichimizda eshitib ulgurganmiz, ya'ni ko'proq Arduino bilan kim shug'ullanayotgan bo'lsa, TSOP sensorlar haqida bugungi darsimiz aynan shu TSOP sensorlari bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Mana o'sha TSOP deyiladi inglizchasida. Keling, mavzumizni yozib qo'yaylik, ya'ni TSOP degani nima degani tanishib chiqamiz. Infraqizil modul. TSOP deganimiz, klassifikatsiyasini ham yozib ketaveraylik. Semiconductor. Optoelectronics photomodules. Ya'ni TSOP deganimiz o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsak, yarim o'tkazgichlik optoelektron fotomodel. Ya'ni yarim o'tkazgichlik optoelektron fotomodul. Shu 1970 yillardan keyin shunaqa infraqizil signal orqali boshqariluvchi televizorlarimiz paydo bo'lgan, ya'ni infraqizil nurlardan foydalanish imkoniyati paydo bo'lgan. Endi bu paytlar bunaqa modullarimiz bo'lmagan, bunaqa oddiy fotodiod yoki fototranzistor orqali boshqarilgan. Lekin bu bilan oddiy fotodiod, fototranzistorlar bilan boshqarganda bunga qo'shimcha, endi bu diodni o'zida bunga qo'shimcha usul etilib bo'lgan yonida yoki signallarimizda modulyatsiya qilingan va o'sha uzvi bog'liq hammasi, ya'ni signalimizni qabul qilib televizor qabul qiladigan bo'lishi uchun uni priyomniki bo'lishi kerak, kuchaytirish bo'lishi kerak, signalni kuchaytirib berish kerak va signalni o'sha modulyatsiya qilish kerak. Ya'ni shunga ehtiyoj bor tug'ilganki, hammasini bitta korpusga joylash ehtiyoji paydo bo'lgan. Ya'ni va natijada shu TSOP datchiklarimiz, sensorlarimiz paydo bo'lgan. Lekin bu fototranzistorga o'xshaydi, lekin bu fototranzistor emas. Uchta yoq bo'lganligi uchun ko'pchilik fototranzistor deb o'ylashimiz mumkin. Yo'q, bu alohida bir modul, mikroskema. Mana u yerda chizmasidan ham ko'rib olishimiz mumkin. O'sha birinchi paydo bo'lgan vaqtlarda mana peredatchigimiz deyilgan, o'sha pultimiz signalni chiqaryapti. Mana bu yerda o'sha fotodiodimiz qabul qilyapti. Bu yoki fototranzistorimizmi, endi bitta priyomnigimiz. Bu infraqizil nurga qo'shimcha ravishda mana bu yerdan tashqaridan boshqa yoritish signallari ham qo'shilib kelyapti. Endi xuddi shu qo'shilib turgan signallarimiz xalaqitlar bo'ladi. Endi bulardan qutulish uchun o'sha signalimizni modulyatsiya qilish ehtiyoji paydo bo'lgan. Undan tashqari signalimizni kuchaytirish ehtiyoji paydo bo'lgan. Endi xuddi shu narsalarni o'sha bitta korpusda joylangan. Mana o'sha priyomnigimiz, mana usul etilimiz, polosovoy filtr deydi, ya'ni infraqizil nurimiz qaysi chastotada signal chiqarayotgan bo'lsa, aynan o'sha chastotadagi signallarni oladi, boshqa signallarni olmaydi. Undan tashqari yana o'ziga obratniy sifatga teskari aloqa beryapti signalimizni stabilizatsiya qilish uchun va o'sha transistorimizni kirishiga signalimizni beryapti.
va transferimiz signal bergandan keyin ochiladi. Chiqishdagi signalimiz shu transferga qarab turib sezishi mumkin. Yana oddiyroq qilib qisqacha mana bu sxemadan tushib olsak bo'ladi. Mana priyomligimiz nurni qabul qilyapti. Undan keyin mana o'sha boshqarish sxemasi, demodulyatorlayapti va sxema upravleniya. Bitta tranzistorimiz va o'sha 3 ta oyoqchasini ko'rsatyapti. Endi oyoqchalari bilan tanishib chiqaylik. Hozir sizlarga ko'rsatib turgan infraqizil modulimiz VS 1838B tipdagi infraqizil modulimiz. Buni internetdan datasheetdan ko'rib olishingiz mumkin. Yozib ketdi datasheetini ham. Har bitta radiodetalni ko'radigan bo'lsa, internetda datasheetdan qaraymiz, ya'ni ma'lumotlar varag'i degan pasportda shu datasheetda necha volt ulashimiz kerak, qanday sxemalari, oyoqchalari, qaysi oyoqchalari emasdi, qaysiga bittani beramiz, hammasi haqida shu datasheetda ma'lumot bo'ladi. Ko'rinishini chizaylik. Mana 3 ta oyoqchasi bor deylik. Birinchisi VS deymiz, bu ikkinchisi yana the ground, yana yer. Uchinchisimiz VO deydi, V out chiqish signalimiz. VS deganimiz blok taniyamizda plusini beramiz. Yozib ketaveray. VS plus beramiz, ta'minlash manbasi. Ta'minlash manbayiniki. Yanada общий deymiz. Общий yoki bo'lmasam minus deymiz. Minus deb ketay. Blok pitaniyaniki bu ham. Keyingimiz VO deganimiz ya'ni chiqish signalimiz. Mana korpusi bilan tanishib chiqib oldik. Yana bitta narsani korpus haqida ikki og'izni tushuntirib ketay. Nimaga mana bunaqa mana ikkalasini farqi bor-da? Bu mana plastmasda korpusda berilyapti. Mana unimiz ustida yana metal nimasi bor. Nima uchun qo'yiladi bu? Tashqi xalaqitlarni oldini olish uchun. Mana bu chizmamizdan ko'ryapmiz-ku. Yana boshqa qo'shimcha xalaqitlar, elektr maydon xalaqitlari bo'ladi. Shu narsalardan qochish uchun unaqa korpusiga metal qoplab qo'yadi va o'rtadagi nimasiga mana massaga ulab qo'yilyapti. O'sha xalaqitlardan, shovqinlardan, pomexlardan qochish uchun. Bundan tashqari korpusi yoysimon bo'ladi. Ya'ni signal mana unaqa yoysimon bo'lishiga sabab kelib turgan, qabul qilayotgan signalimizni faksirovka qilish uchun, ya'ni signalni sezuvchanligini oshirish uchun xuddi shu nimada qilinadi. Bundan tashqari nimaga mana unaqa svetda nima qilinadi? Oddiy masalan, har bitta nimani yorug'likda to'lqin uzunligi bor-da. Ya bizning insonning ko'zi masalan 700 nanometrdan ortig'ini ko'rmaydi. Masalan, undan uyog'i infraqizil nurlar bo'ladi. Faqat buni o'sha fotoapparatmi yoki telefonmi kamerasida ko'rishimiz mumkin. Mana qanaqa tuzilganligini ko'rib chiqdik. Ichki ko'rinishini, sxemasini ham mana tanishib chiqdik. Mikroskema, faqat bu tranzistorga o'xshaydi, lekin aslida bu mikroskema. Qanday tekshirishimiz mumkin? Keling, nima qilib chiqaylik? Qanaqa tekshirishdi? Datasheetini ko'radigan bo'lsa, 2.7 voltdan 5.5 voltgacha pitaniya bersa bo'laveradi degan. Keling, mana chizmamizni boshqa yerdan chizib olay. Nimanikki, aytaylik 4 volt beraylik. Mana unimiz plus, mana unimiz общий.
Endi mana aytamiz. Chiqish. Chiqish deb bey. Agar biz tekshiradigan bo'lsak, 4 volt beradigan bo'lsak, nimamizga? Infraqizil modulimizga. Chiqishimizda ham xuddi o'sha 4 volt ko'rsatib turish kerak. Qachonki biz bunga nur beradigan bo'lsak, metti 4 voltimiz pastlash kerak. Ya'ni tekshirib ko'ramiz. Mana blok taniyamiz ta'minlash manbayimiz deymiz. Turu turu bu mahkum edilgen. Biliyorsunuz. Kuşlanış ölçüş rejimine koyulamız. Endi hozir biz chiqishda o'lchaydigan bo'lsak, chiqishimizda ham kirishimizda 4-4 voltimiz ko'rsatish kerak. Ya'ni minusga minus to'la olamiz. Mana 4-4 voltimiz ko'rsatyapti. Ikkalasi ham bir xil. Endi pult pultimiz orqali signal berib ko'ramiz. Mana yuqdagi signalimiz o'zgarishini ko'ramiz. Mana o'zgaryapti. Mana ezadigan bo'lsak o'zgaryapti. Shunday qilib tekshirib olishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam ikkinchi yana bitta boshqa yo'li bor tekshirishimizda. Xuddi yana bitta boshqa nimasini chizib ko'raylik. Mana modulimiz. Xuddi shu mana bu chiqishimiz, bu pitaniyamiz, plusimiz. Xuddi shu pitaniyamizga svetodiod qo'yib oladigan bo'lsak, svetodiod orqali tekshirishimiz ham mumkin. Qarshiligimizni 200 ohm olamiz. 200 ohm. 200 ohm olganim svetodiodimizga masalan bir 4-5 volt beradigan bo'lsa, aytaylik 4,5 volt beryapsa, blok pitaniyamizda 5 volt ham deylik. Svetodiodimiz o'rtacha 3 volt ishlaydi, o'shaning uchun men 200 ohmlik nima oldim. Agar magnetimiz 3 volt beradigan bo'lsa, 100 ohmlik qarshilik olsa ham bo'laveradi. Hozir biz xuddi shu turishimizda infraqizil modulimizga nur beradigan bo'lsa, svetodiodimiz yonish kerak, ya'ni chiqishimizda signalimiz paydo bo'lishi kerak. Pitaniya beryapmiz, plus chiqishimizda signal paydo bo'lsa, svetodiodimiz yonish kerak. Keling tekshirib ko'ramiz. Oldindan tayyorlab olganman, bitta qarshilik va svetodiod. Xuddi o'sha sxema bo'yicha ulab ko'ramiz. Plusimizda nima qilamiz bunga? Mana plus bilan minus to'lab ko'rdik. Endi nur berib ko'ramiz. Mana svetodiodimiz yonyapti. Minusdagi kansanera ishlab ketyapti. Mana. Svetodiodimiz yonib turganini ko'rishimiz mumkin. Mana qavarig'i yoysimon bo'lganligi uchun yon tarafdan esa ham bemalol yonyapti.
infraqızıl modellerimiz bilen öyleyim ki tanışıp çıktık. Kanaka savallayın böyle diyen bu se. Kommentariya diyorsiler. Dersimiz yokkan bu se. Klas basiler. Biz bilen ki ingi derslerimizi güzel de bari. İtibarlayın için rahmet.